til davlat timsoli mulki ruhi millatning madaniyati va ma'naviy boyligi xalqning madaniyati urf odati uning turmush tarzi tarixidir bir yilning 21 oktyabr kuni vatanimizda davlat tilining huquqiy asoslarini belgilash bo'yicha davlat tili to'g'risidagi qonun qabul qilinib unga ko'ra o'zbek tiliga davlat tili maqomi berildi o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligiga va mazkur sanat o'zbek tili bayrami sifatida keng nishonlanayotganligi munosabati bilan butun respublika miqyosida qator madaniy ma'rifiy tadbirlar tashkil etilmoqda tilimizni e'zozlash uning davlat tili sifatidagi maqomi jamiyatdagi mavqeini yuksaltirish yosh avlodni ona tiliga hurmat ruhida tarbiyalash hamisha dolzarb va ma'naviy burchimiz bo'lib qolishga xizmat qiladi o'zbek tilining xalqaro miqyosdagi obro' e'tiborini yuksaltirish uchun uni milliy va umumbashariy tushunchalar asosida taraqqiy etgan tillar safiga ki kiritishda o'z hissamizni qo'shishimiz zarurligi hamda har birimizdan tilimizga chuqur hurmat bilan yondashni talab etish ta'kidlanadi o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti 21. oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligi kuni bilan barcha yurtdoshlarimizni tabriklaymiz